Endi mana Usmon G'ozini siyratiga kirishar ekanlar. Hop, bu yerda u kishi tarjimai holini deyarli bermabdi Usmon G'ozini. Biz Ali Sollabiy kitobidan olib o'qiymiz tarjimai holini. Aytadilar, Usmon G'ozi 656 hijriy yilda tug'ildi. Milodiy 1258 yil. Yani Usmonilik davlati mana shunga nisbat beriladi Usmon G'oziga. Endi bu yil 656 hijriy yil. Mo'g'ullar Hulako boshchiligida Abbosiy islomiy xilofat Bag'dodni bosgan yili aynan. Bu tarix tasodif emas, qarang. Abbosiylar xilofatini Mo'g'ullar 656 yilda yiqityapti. Shu 656 yilda yangi xilofatga asos solayotgan odam tug'ilyapti, qarang. Bu narsa Mo'g'ullarni tushiga ham kirmagan. Yoki Mo'g'ullarni dastaklab turgan mayerdagi Bizantiya imperiyasi, uning orqasidagi boshqa salibchilar ularni tushiga ham kirmagan. Ana shu Allohning so'zining ma'nosi va ma ya'lamu junud robbika illa hu. Robbining askarlarini uning o'zidan boshqa hech kimsa bilmaydi degan. Biz Muhammad surasining tafsirida, boshqa suralarda ham aytdik-ku ana. Fath surasining tafsirida aytdik. Walillahi junudu samawati wal ard. Samovatu yerning askarlari Allohniki. Bu dinning xususiyati shunaqaki, uni himoyachisi kim bo'lishini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Hatto payg'ambarlar ham bilmagan uni. Hatto o'sha dinni himoyachisi bo'ladigan odamlar o'zi ham bilmaydi uni. Bir kun kelib dinni himoyachisi bo'lishini. Ana shu uchun din doim kofirlar o'ylamagan joydan uni himoyachilari chiqib g'alaba qilib ketaveradi. Mana bu yerda shunday bo'lyapti demoqchimiz. Salibchilar xursand, Bizantiya imperiyasi xursand, Abbosiylar yiqitdik deb. Mo'g'ullar xursand. Bilmaydiki, yangi ularni yiqitadigan imperiya chiqib kelyapti. Xuddi shu yilda o'zida, 656 yilda. Uki Usmoniylar. Endi bu Mo'g'ullarni qilgan ishlari bilamiz. Ibn Kasir rahimallohni Al-Bidoya nihoya kitobidan Mo'g'ullarni ishlarini keltiribdilar. O'shanda Mo'g'ullar islom diyorlariga bosib keldilar 656 yilda. Va jamiki qodir bo'lgan odamlarni o'ldirib ketaverdilar. Erkakmi, ayolmi, bolalar, chollar, yosh u qari odamlar ulardan qochib quduqlarni ichiga, hojatxonalarga va axlatxonalarga berkinib oldilar. Va odamlar bir xonaqalarda jamlanib o'tirsalar, ulardan qochib mo'g'ullardan, ular kelar ekanda mo'g'ullar odamlarni ustiga shunday uylari bilan qo'shib o't qo'yib yuborardi. Va qochgan odam qochib qoldi. Va odamlar hatto tomlar ustiga chiqib olsa qochib, mo'g'ullar tomdan odamlarni suv yurgandan navlardan qon oqardi, yomg'ir yoqqanday bo'lib deyilyapti. Shu darajada ko'p odam so'yilgandan. Ana shu yillarda, ana shu qatag'on paytida islom olamini bu mo'g'ul balosidan va salibchilar balosidan qutqaradigan Ertug'rul G'ozining o'g'li Usmon G'ozi tug'ildi 656 yilda. Bu yerda demak bir nozik ma'no bor deyaptilar. Bir ummatni tamkini boshlanishligi qachon bo'ladi desangiz, u o'sha ummat eng zaif va past holatga kelib qolgan nuqtadan bo'ladi. Shu bitta qonun. Qachon nusrat keladi deysiz-ku? Pichoq suyakka borib taqilganda, ya'ni. Ana shu Allohning so'zining ham ma'nosi va zulzila u payg'ambarlar ham hattoki larzaga tushib mata nasrulloh deydigan darajaga kelganda Alloh nima dedi? Ala inna nasrullohi qorib degan. Endi bilinglar, Alloh nusrati yaqin. Ana shunda musulmonlar xuddi shunaqa qichqirgan. Mata nasrulloh, qachon Alloh nusrati bu mo'g'ul balosi qachon daf bo'ladi? Salibchilar deb daf bo'layotgan ekan, o'zi ariq tagidan suv oqayotgan bo'lgan. Ana shu ummatni izzatga ko'tarilish davri boshlanganligi bo'ladi, nusrat tamkin davri boshlanganligi bo'ladi. Bu Alloh taoloning hikmati, irodasi shunaqa. Sunani shunaqa qonuni doimo. Buni kavniy sunanlarida ham Allohni misolini topasiz. Buni Alloh taoloni bu kavniy sunanlarida ham bu narsani misolini topasiz. Misol uchun aytamiz, koinotda qarasangiz, bir yulduz yiqilinish davrida eng kichraygan holatiga boradi, shundan keyin portlaydi. Ana shunda yangi yulduzlar tug'ilayotgan bo'ladi. Oyni qarasangiz ham xuddi shunday. Oy kichkinarib, kichkinarib, kichkinarib yo'qolgan kuni bu nima degani? Ertaga endi yana yangi oy chiqadi degani. Abbosiylar yiqilib, undagi Usmoniylar tirilishligi xuddi shunaqa siyosatdan o'tdi. Shundan biz fal olib aytyapmiz, umid olib.
Usmoniylar ham yiqildi mana qarang bundan 100 yil avval. Bu nima degani demak? Yangi bir xilofat tiklanish davri keldi degani. Qaysiki bir davlat yiqilsa, uni o'rniga albatta yangi davlat tiklanadi. Buni tarixdan Musa alayhissalom bilan Firavn misolida ham ko'rishimiz mumkin. Alloh Musa alayhissalomni chiqishliklaridan avval nimani zikr qiladi? Inna Fir'auna ala fil ard deydi qarang. Fir'aun yer yuzida juda ham oliylik qildi. Kuchayib ketdi, ya'ni. Demak, bu degani uni yiqitadigan davr keldi degani. Vaja'ala ahliha shiyan, yer ahlini guruh-guruhga bo'lib maydalab tashladi. Bir toifani azob berardi, zaif sanab, farzandlarini so'yardi, ayollarini tirik xorlab, tirik qoldirib, cho'ri qilib zo'rlardi. Bu buzg'unchilardan edi deydi. Shunda Alloh nima qildi keyin? Va nuridu annamunna alal ladina stud'ifu fil ard, yer degan shu bechoralarga biz yordam bersiz deymiz dedi. Ularni pishvolar qilib, ularni merosxo'rlar qilishni istaymiz, yerda ularga tamkin berishni istaymiz degan. Qasos surasini 4-5 oyatlari. Shu ikkita oyatni bir-biriga bog'lang, 4-5 oyatini. Firavn kuchayishligi va o'sha paytdagi musulmon ummat Bani Isroil xorlanishligi eng cho'qqiga chiqqan zamoni ularga tamkin kelishligini boshlanishi ekan. Keyin Usmon g'ozining sifatlarini zikr qiladi. Nima uchun Alloh endi shu odamni tanladi masalan? 500 yil yoki hammasini qo'shib hisoblaganda 600-700 yil ummatni boshqaradigan bir sulola unga nisbat beriladigan qilib Usmon g'ozini tanladi Alloh. U odamda chunki bir qancha sifatlar bor edi. Uni siyratda mana shunga layoqatini ko'rasiz haqiqatan. Birinchi sifati shijoat. Bunga bir misol Nasroniylar amirlari Bursada, Madanus mintaqasida, Adranus mintaqasida Bizantiya imperiyasiga tobi bo'lgan salibchi amirlar 700-yilchi hijriy yilda katta bir salibiy ittifoq tuzdilar Usmon Ertug'ruliga qarshi. Qolgan nasroniylar ham hamma tomondan bu chaqiruvga labbay deb javob qildilar. Ana shunda shuncha nasroniylar ittifoqiga qarshi bir o'zi chiqib jang qilgan. Bir o'zidan endi shakka o'zi emas albatta, lekin boshqa jamoatlar, boshqa imoratlar unga qarab o'tirgan joyda chiqib mana shu salibiylar imoratlariga qarab qarshi jang qildi. O'shanda uning shijoati ko'rindi, Usmoniylarda zarbul masal bo'lib va g'alaba qildi salibchilar ittifoqiga. Ikkinchi sifati hikmat. Ko'pincha odamlarda shijoat bo'lsa hikmat bo'lmaydi-da, lekin hikmatlik odamni boshqaruvdan buni bilinadi. Ana qavmiga raislikka o'tirgan paytida bu o'zi yakka bosh bo'lib chiqmadi. Masalan, birdaniga chiqib men imorat qilishim kerak, xalifalik tiklashim kerak degan da'vo bilan chiqib qolgan islomiy imoratlarda bir nafsoniyatiga tegmadi. Aksincha o'sha paytlardagi mana Sulton Alaviddin dedik, Saljuqiylardan. Undan keyin uning o'g'li Sulton Mas'ud G'iyosiddin o'shalarga o'zini tobi deb e'tirof etgan. Va ularga sulton deb murojaat qilgan. Ehtirom bilan. Bu hikmat, ya'ni sizlar sulton bo'lib nima qildinglar deb ularni oyog'ini shunday ko'rsatib, ular bilan urushib ketmadi-da, ya'ni. O'zi tiklanganga qadar ularni sulton deb e'tirof etib o'tirdi. Qachonki ular o'zi yiqildi mana Saljuqiylar, Mo'g'ullar va Salibiylar qo'l ostida, keyin undan keyin o'zini sulton deb e'lon qilgan Usmon g'ozi. Shuning uchun ham Saljuqiylar sultoni Alaviddin tomonidan keyin uni imorat deb tan olindi. Undan keyin haligi uning o'g'li o'sha G'iyosiddin Mas'ud tomonidan Usmon g'ozini amir deb tan olingan va unga o'zining ismi bilan pul chop qilishlikka ijozat bergan Saljuqiylar. Va juma xutbalarida qul ostidagi mintaqalarda uning ismi bilan xutba qilinishligiga ijozat bergan. Bu degani bir imoratga aylandi Usmon g'ozi degani. Ya'ni pul chop qilyapti o'zini ismi bilan, dinor dirham. Xullas, bu yerda hikmat deganidan maqsad shuki, inson ko'tarilib bir davlat bo'lgunga qadar kimgadir tobi bo'lmasa bo'lmaydi. Yakka o'zi chiqib hech narsa qila olmaydi odam. Uchinchi sifat ixlos. Ya'ni bu qilayotgan ishlarini shunchaki bu dunyo uchun yoki obro' uchun, o'zini ko'rsatish uchun qilmagan. Bu yerda maqsadi ularda Alloh taolo roziligini topish edi, musulmonlarga yordam. Shuning uchun ham o'sha yerlardagi aholini qilgan muomalalarida ana shuni ixlosini ko'rasiz. Ular hammasi aholilar Usmon g'oziga yordam berishlikka harakat qildi, uni yonida turdilar. Bu yangi yetishib chiqayotgan islomiy davlatni qo'llab-quvvatladilar aholilar. Va islom musulmonlariga qarshi kelayotgan kuchlarga aholilar o'zi yordamchi bo'lib Usmon g'ozining yonida turdilar. Bu uni ixlosidan dalil. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, bir odamni Alloh yaxshi ko'rsa, Jabroilga nido qiladi, uni yaxshi ko'radi,
Jabroil malaikalarga, malaikalar keyin yer ahliga o'sha sababdan qabul qilinadi va butun musulmonlar ham odamni yaxshi ko'radi keyin deyilgan. Ana shu uchun Usmon G'ozini ham xalqlar hammasi yaxshi ko'rgan atrofidagilar. Buni ixlosidan dalil xullas, ya'ni. To'rtinchi sifat sabr sifati. Bu qal'alarni fath qilishligida ko'rinadi uni. O'sha paytda aytdiki, Usmoniylar yetib chiqayotgan paytda odamlar kofirlardan qal'alarni olishni qo'ying. O'zini qo'l ostidagi joyni himoya qilib asrab qolish eng katta g'oyasi bo'lgan ularni. Kofirdan bitta qal'ani olib olish, u tushingda ko'rasan deyishgan odamlar bu narsani. Xuddi hozir biz ana shunaqa zamonda yashayapmiz. Odamlar hali o'zini yurtini kofirlardan ozod qilishlik uchun jihod qilishlikda yo'q deb yuribdi. Jihod yo'q, tugadi, moddadan qoldi deb yuribdi. Endi borib hozir Rossiyanimi, Amerikanimi, Yevropanimi yerlarini bir kun egallaymiz biz desangiz, sizni tush ko'ryapsan deydi odamlar. O'zingni yurtingni hali ozod qilolganing yo'q deydi. Xuddi shu zamon bo'lgan, shu Usmoniylar zamoni. Lekin shunga qaramasdan sabr qilib qancha kofirlar qal'alarini fath qildi. 707 hijriy yilda Hisnu Kata degan qal'ani fath qildi. Keyin Hisnu Lafka degani, Oqhisor degani, Qo'ja Hisor degan qal'alarni fath qildi 712 yillarda. Kabva qal'asini fath qildi. Yigiji qal'asini fath qildi. Tekrir qal'asini fath qildi. Va mana shu futuhotlarda eng kattasi 717 yilda Bursa shahrini fath qildi. Qattiq qamaldan keyin bir necha yil qamal qildi Bursa shahrini. Mana shuni sabriga dalil. Shuncha qiyinchilik bilan bir necha yillab bir joyda qamalga olib o'tirish uncha odamni hafsalasi pir bo'lib ketadi. Lekin shunaqangi Alloh himmat bergan odam edi endi. Musulmonlar futuhotlaridagi eng qiyin kechgan fath ana shu Bursa shahrini fath qilinishligi. Lekin o'ziga yarasha uni huzurini ham ko'rdilar. Chunki shundan keyin eshik ochilib ketdi Yevropaga qarab ularga. O'shanda Bursa shahrining qo'mondoni Akrinus degani bilan uning o'rtasida, ya'ni Usmon G'ozi o'rtasida katta jang bo'lib o'tdi, bir necha yillar davom etdi. Oxirida u odam taslim bo'ldi, ya'ni Akrinus. Va shaharni Usmonga topshirdi. Necha yillik qamaldan keyin. Ana shunaqa bo'lish kerakda musulmon odam. Kofirni umidi uzilsinki, sizni umidingiz uzilmasligi kerak. Sahobalar ham ana shunaqa bo'lgan. Shuning uchun ham Qur'onda mana oyat tushdi-ku. Necha yillik janglardan keyin sahobalar urushib urdilar kofirlarga. Oxiri Alloh oyat tushirdiki, "Al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum." Bugun kofirlar sizlarni diningizlardan yuz o'girdi dedi. Yuz o'girdi emas, ya'isa degani umidsiz bo'ldi, ya'ni. Shunaqa bo'lish kerakda, Usmon G'ozida ham shunaqa sifat bo'lgan. Sabr bo'lgandan keyin urushilaverib, oxiri siz emas, kofir hafsalasi bir bo'lish kerak. Bunaqangi odamlar hozir ham bor. Da'vat sohasida deysizmi, jihod sohasidami? Misol uchun mana Afg'onistonda bo'layotgan ishlarni qarang. Rossiya necha yil urushdi Afg'onistonda. Oxiri hafsalasi pir bo'lib chiqib ketdi burni yerga chiqarib. Amerika kirdi. Men qila olaman, men ipla olaman bu yerda dedi. Endi chiqib ketyapti mana hafsalasi pir bo'lib hech narsa qila olmay. Ana shunaqa bo'lgan odamlarga Alloh imorat beradi. Tamkin beradi yer yuzida. Bu hamma bosqich o'tadi. Hamma bosqichdagi faoliyat olib borayotgan odamlar bundan o'tadi. Da'vat sohasida ham shundan o'tasiz. Da'vatga chiqsangiz, hattoki mana shu narsani mana da'vat tarqatayotgan odamlar ham tushunishi kerak. Adminlar deymiz u. Kanal ochasiz kuydirib tashlaydi, kanal ochasiz kuydirib tashlaydi. Ko'pchilik ko'rasan shunaqa bo'lib tafsilasi sifir bo'lib qoladi, jonga tegdi birov kuydiraverib deb to'xtab qoladi qarasangiz. To'xtagan odam o'zini ziyoniga to'xtaydi. Allohning diniga da'vat to'xtab qolmaydi hech qachon baribir. Shunday bo'lish kerakki, kofirlar umidini uzish kerak. Shu narsadan o'tdik alhamdulillah, ozmoz mana shu da'vat siyosatida hozir necha yil bo'ldi, 5-6 yildan beri shu da'vat qilinayotgan bo'lsa, shuni kuzatayotganlar biladi. Kuniga bitta kanal kuyardi. Shunaqa vaqtlar bo'ldi. Lekin ochilaverdi, ochilaverdi, oxiri kuydirmay ham qo'yishdi jonga tegib. Ana shunaqa bo'lish kerak. Ularni umidi uzilsa uzilsinki, hech qachon musulmon odamni umidi uzilmasligi kerak. Yo o'lish oxiri shu yo'lda. Bir narsaga erishish emas. Mana Usmon G'ozi ana shunaqa edi deyapti. Umidni uzmadi, oxir qal'ani boshlig'i taslim bo'lib shaharni topshirdi Usmonga. Alloh taolo mana Oli Imron surasining 200-chi oyatda shuning uchun ham aytgan: "Ya ayyuhallazina amanu usbiru va sabiru va robitu vattaqulloh la'allakum tuflihun." Ey iymon keltirganlar, sabr qilinglar, bir-biringlarni sabrga undanglar va bir-biringlarni mustahkamlab bog'langlar. Va Allohdan qo'rqinglar, muvaffaqiyat qozonishinglar uchun degan. Ko'ryapsizmi? Tuflihon qachon bo'ladi? Baraka topishinglar degani.
baraka topish ana shu bosqichlardan keyin o'tadi. Sabr qilasiz. Ha, sabrni hamma qilaveradi boshida. Lekin oradan bir vaqt o'tgandan keyin ichimizdan haligi podani buzadiganlar chiqadi. Bo'ldi endi to'xtaylik deydiganlar. Ana shunda ularni sabrga undaysiz. Ana shu sobiru degani. Ular bilan bir bo'lasiz, robitu degani bu. Ya'ni ular tortasiz ribotga, joyda turishlikka. Ana shu bosqichlardan o'tganingizdan keyin baraka topasiz. La'alaykum tufrihun degan. 5-chi sifat Usmon G'ozidagi odamlarni iymonga tortolish xususiyati. Mo'g'ullar askarlari uni qo'lida islomga kirgan. Usmon G'ozining qo'lida. Salibchilar askarlari uni qo'lida islomga kirgan. Xalqlarda ham islomga tortolgan. Ana shu xususiyati sababidan ham Alloh unga tamkin berdi. Bunga bitta bir misol. Ana shu Aqrinus qal'asini yuqoridagi Bursa shahrini, ya'ni Bursa shahrini hokimi uni qo'lida islomga kirdi oxiri. Usmon G'ozining qo'lida. Va Usmon G'ozi uni unga keyin bek laqabini berdi. Ya'ni Usmoniylardagi bir qabilalar yoki boshqa bir mintaqalarda hukmronlarga bey deyilgan, Usmon G'ozining o'zini ham Usmon bey deyilgan. Yoki Ertug'rul bey deyilgan dadasini ham. U islomga kirgandan keyin unga ham shu taxallusni berdi-da Usmon G'ozi. Bursa shahrining amiriga. Kofir edi, islomga kirdi. Va Usmoniy davlatni qo'mondonlaridan biriga aylandi. Eng katta qo'mondonlariga balki. Haqiqiy islomi go'zal bo'lib, Usmoniy davlatga, avvalo islomga, undan keyin mana shu Usmoniy davlatga xizmat qildi. Va boshqa ko'p Bizantiya qo'mondonlari ham Usmon G'ozining shijoatidan va manhajidan ta'sirlangan. Yani jangda ularni hali Usmon G'ozining jang qilishligida tomosha qilib rohatlangan. Dushmani bo'lsa ham. Va uni odamlarga qilayotgan muomalasidan ana shu Bizantiya imperiyasining ko'p qo'mondonlari islomga kirdi. Usmoniylar safi Rumliylar askari bilan to'lib ketgan. Mo'g'ul askarlari bilan ham xuddi shunday. Balki boshqa islomiy jamoatlarda ham ko'plari buni ko'rib, ularni safiga qo'shila boshladi. Ya'ni Usmoniylar bayrog'ini ostiga. Masalan, G'uzatur Rum degan jamoat bo'lardi. Rumga g'azovat qilish uchun chiqqan bir ixtiyoriy musulmonlar jamoati bular haligi. Shunchaki bir iymoniy harakat bilan chiqqan jamoat. Ko'ngillilar deydimi hozirgi zamonda ana shunaqangi jamoat Usmoniylar safiga qo'shildi hammasi. Rum hududida faoliyat olib borardi u jamoat. Va musulmonlardan Rumni hujumlarini daf qilib turishardilar. O'sha Abbosiylar asridan kelgan jamoat bu G'uzatur Rum. Keyin mana shu jamoat Usmoniylar safiga qo'shilgandan keyin Usmon G'oziyga Rum jihatida katta xabardorlikni taqdim qildi bu jamoat. Ya'ni tajribasi bor-da ularda Rumliklar bilan g'azovat qilib yurgan. Shuning uchun o'shlar tajribalardan foydalangan kim Usmon G'ozi. Va jamoatul ixvon degan jamoat bo'lardi. Bu hozirgi ixvon emas, bu ixvon jamoat. Qadimda birodarlar degan jamoat bo'lardi. O'sha jamoatlar ham ahli xayr bular, shunchaki o'zi musulmonlarga yordam berish uchun chiqqan ko'ngillilar jamoati. Yani musulmonlarga moddiy tomondan yoki ilmiy tomondan ham moddiy ma'naviy bir ma'rifat tarqatib yurgan jamoat, o'shalar ham Usmoniylar safiga qo'shildi. Bu jamoatning aksari tojirlardan iborat edi. Ular mollarini islom xizmati uchun muqaddam qilgan tojirlar. Subhanalloh, hozirgi zamonimizga o'xshaydi qarang. Hamma yurtlarda qarasangiz, ana shunaqa musulmonlar topasiz. Tojirlaridan ham bor, ilm tarqatayotgan da'vatchilari ham bor. Ularni birlab turadigan bosh yo'q faqat. Demak, agar ummat ichidan o'z ixtiyori bilan ana shunaqangi qilib chiqsa, Alloh boshni berar ekan keyinchalik. Ana shu ko'ngillilar jamoati, ixvon jamoati deysizmi, yuqoridagi G'uzaturum jamoasimi, mana shularga bosh qilib Alloh Usmon G'ozini berdi keyin. Hammasiga bosh bo'ldi. U ixvon jamoati yo'llarda mehmonxonalar qurib yurishardi, musofirlarga hali qo'laylik bo'lsin deb. Mana shular qo'shilgandan keyin davlat keyin oliy makon, ya'ni odamlarning ichida uni nazari ko'tarildi. Yana ulamolar qo'shildi Usmon G'ozining safiga. Ular islom mafkurasini odamlar ichida tarqatdilar. Yana shu jamoatlardan Hojiyatur Rum degan jamoat qo'shildi Usmoniylar safiga. Ular Rum yeridan chiqqan hojilar jamoati edi. Islom faqihlari edi ular, ya'ni ulamolar, talib ilmlar jamoati. Va islom qonunlarini yaxshi biladigan jamoat. Bularning hammasi musulmonlar va mujohidlarga yordam berish edi maqsadlari. 6-chi bir sifat, ya'ni Usmon G'ozining sifatlaridan ko'p turk tarixchilari zikr qilishadi. Usmoniylar tarixida
Ertog'rul g'oziy nima uchun o'g'li Usmon g'oziyga aynan shunga taxt qoldirib ketgan? Boshqa bolalari ham bordiku, mana Sovchi degan bolasi bor edi. Qunduz degan o'g'li bo'lgan yana. O'shalarga qoldirmasdan aynan mana shu o'g'liga Usmon g'oziyga qoldirdi. Sababi birinchidan yuqorida o'tgan sifatlarni Ertog'rul g'oziy ham o'zi ko'rgan o'g'li Usmonda. Shijoat, sabr, bir iymoniy tuyg'ulari. Keyin yana eng asosiy bunga sabab bo'lgan narsalardan biri Usmon g'oziy Qarajihisor qal'asini fath qilganligi. Keyin o'sha qal'a Bizantiya imperiyasiga tobi qal'a edi. Nasroniylar yashardi yurdi. Usmon g'oziy qal'ani fath qilgandan keyin ham nasroniylarni uydan haydab chiqarmagan. Balki Usmon g'oziyni hukmida e'tirof etib musulmonlar bilan yashavergan ular. 684-yilda shu qal'ani fath qildi Usmon g'oziy. O'shanda musulmon bilan bir nasroniy o'rtasida bir masalada kelishmovchilik bo'lib qolgan. Tabiiydi, bitta joyda yashagandan keyin musulmon musulmon bilan ham kelishmay qoladi. Tabiiy, musulmon nasroniy bilan ham kelishmay qolgan. Ana shunda ikki tomonni ham hujjatini eshitib Usmon g'oziy qaynotasi bu yerdagi shayx edi bola bilan musulmonni ziddiga nasroniyni foydasiga hukm qilgan. Bu narsa faqat xulofai roshidinlarning siyratida bo'lardi. Mana Usmon roziyallohu anhu siyratida eshitganmiz bunaqa voqeani. Yoki Ali roziyallohu anhu siyratida kofirni foydasiga musulmonni ziddiga hukm qilganliklari. Bu haq o'sha kofirni tarafida bo'lgani uchun-da. Ayni musulmonmiz deb nohaq bo'lsa ham musulmon foydasiga hukm qilavermaymiz-ku. Ana shunaqa hukm qilgandan keyin o'sha nasroniy islomga kirgan. Usmon g'oziyning siyratida ham hozir bitta xuddi shunaqa bo'lgan. O'sha xulofai roshidiyning siyratida ham bilamiz, yahudiylar foydasiga hukm qilishganda yahudiylar islomga kirgan deyilgan. Bu yerda ham xuddi shunaqa voqea sodir bo'lgan. Xullas, ana shu ishlarini ko'rganligi uchun otasi Ertug'rul g'oziy Usmon g'oziyni o'zidan keyin qabilani boshlig'i qilib qoldirib ketgan. Hali nasroniy ajablanib so'ragan Usmon g'oziydan, qanday qilib sen meni foydamga hukm qilyapsan? A men seni diningda emasmikanman degan. Usmon g'oziy javob berganki, qanday seni foydangga hukm qilmay? Holbuki biz sig'inadigan ilohimiz Alloh bizga aytib qo'yibdi. Inna Alloha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha va idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl degan. Alloh sizlarga buyuradi, omonatni egalariga ado qilishinglarni va odamlar o'rtasida hukm qilsanglar, adolat bilan hukm qilishinglarni. Mana qarang, musulmonlar o'rtasida hukm qilsanglar demagan Alloh. Odamlar o'rtasida hukm qilsanglar degan. Kim bo'lishdan qat'i nazar, haqmi u? Unga haqqi beriladi, musulmonning ziddiga bo'lsa ham. Ana shu adolat keyinchalik o'sha nasroniyni hidoyatiga sabab bo'lgan va u oddiy nasroniy emas edi. Bir nimalardan bo'lgan u nasroniylarga tobe imoratni amirlardan bo'lgan. Keyin borib qavmini islomga da'vat qilishligiga sabab bo'lgan bu narsa. Ana shu fath qilgan yerlaridagi qavmlarga zulm bilan muomala qilmasdi. Tug'yon bilan muomala qilmasdi. Ularga robboniy dastur bilan muomala qilardi. Zulqarnayn siyratida aytilganidek, Alloh aytgan, Zulqarnaynga mana senga hukmni topshirdik biz. Xohla azoblagin bu odamlarni. Xohla ularga kechirib yuborgin deganda u kishi aytgan Zulqarnayn. Kim zolim bo'lsa, uni azoblaymiz degan. Nohaqdi mana. Robbisiga qaytariladi, keyin Robbisi o'zi katta azob bilan azoblaydi. Ammo kim iymon keltirib solih amal qilsa, unga yaxshi mukofot bor. Unga biz yengil ishni aytamiz. Ya'ni qiynamaymiz musulmonlarni degan. Ana shu Zulqarnayn siyratini Usmon g'oziyda topasiz. Musulmonlarga qanoti past, kofirlarga shiddatli va qo'l ostidagi kofirlarga esa insofli, adolatli odam bo'lgan. 7-chi sifat Usmon g'oziydagi vafodorlik sifati. Buni nimada topasiz? Qal'alardan Ulubad degan qal'ani, Bizantiya qal'asini fath qilgan paytda qabilalar o'shanda qal'alarda yashayotgan nasoniylar taslim bo'lishlikka rozi bo'lgan. Faqat evaziga Usmoniylar bizni qal'amizni ustidan o'tmaydi degan. Va bizni qal'amizga kirmaydi ham Usmoniylar. Faqat biz taslim bo'lib sizlarga jizya berib yashaymiz degan. Ana shu shartga Usmon g'oziy ham undan keyingi kelgan Usmon g'oziydan keyingi amir sultonlar ham rozi bo'lgan. Hech qachon Usmoniylar keyin o'sha qaytib o'sha qal'aga teginishmagan. Bironta turk Usmoniy uni ichiga kirmagan ham. Bu va'dasiga vafo qilishligidan dalil. 8-chi sifat fathlarida Alloh uchun xolis bo'lganligi. Uning amallari bir hammasi bir iqtisodiy narsa uchun, ya'ni g'animat qilish uchun yoki bir askariy shijoat uchun, shunaqangi narsalar uchun emas edi.
balki Allohning dinini tarqatib qolish maqsadida jang qilardi. Tarixchilardan Ahmad Rafiq tarix kitoblarida aytganlar, Usmon G'oziy judayam dindor odam edi va u bilardiki, islom dinini tarqatishlik uning muqaddas zimmasidagi burchi va siyosiy fikrga ham ega edi. Usmon G'oziy davlatiga asos solarkan saltanatga muhabbatdan qilmadi uni. Uning maqsadi islomni tarqatish edi deydi. Buni mana o'sha davlatni egallagandan keyin qilgan siyosatida ko'rasiz. Adolati boshqa. Agar odam ana shunaqa paytda niyati buzuq bo'lsa, bunaqangi adolat qila olmaydi. Albatta zulm qiladi odam. Ya'ni tarixchilardan Misr o'g'li aytadi, Usmon ibn Ertug'rul chuqur iymon sohibi edi. Uning hayotdagi yolg'iz vazifasi Alloh yo'lida jihod qilish, Allohning kalimasini oliy qilish ekanligini doim aytib kelardi. Va bor his tuyg'usi quvvati bilan ana shu maqsadini ro'yobga chiqarishga harakat qilardi. Ya'ni Allohning kalimasini oliy qilish uchun dunyoga kelganmiz deb faoliyat olib borgan. Shuning uchun ham aytyapmiz, bu yerda ko'pincha turklarda millatchilik qilinadi. Ana shu paytda uni bilib qo'yishimiz kerak, hech qachon Usmon G'ozining siyrati unaqa bo'lmagan. Uki biz turk davlati tiklashimiz kerak, biz bir turk o'laroq deb gapirib, har ikkita gapni birda haligi turkligini tiqishtirish. Unaqangi e'tibordan amal qilmagan u. Iymoniy jihatdan faoliyat olib borgan. Usmon G'ozining hayoti ana shunday qilib to'liqligicha jihod bilan o'tdi. Esini tanigandan vafot etgunga qadar jihoddan bo'shamagan. Va Alloh yo'liga da'vatdan bo'shamadi. Va din ulamolari uni yonida qo'shab turardilar. Har qanday rejasida din ulamolaridan maslahat bilan qilardi. Xususan o'sha qaynotasi shayx edi boladan. Ham ustozi ham qaynotasi bo'lgan u. Ertug'rul G'oziy vafot etgan paytda ana shu o'g'li Usmon G'oziyga vasiyat qilib ketgan, shu odamni etagidan tut degan. Shayx edi bolani. Aslida uylanishligida ham o'sha shayxni qizini yani yaxshi ko'rib qolib uylangan va bu narsaga shayxni uyda yurganligi shunaqa hodisalar sabab bo'lgan. Lekin yana aytamiz shunda biz, avval darslarda ham aytdik, hozirgidek mana bu filmlarda tasvirlanayotganidek ochiq sochiq aralash bo'lish, erkak ayol bir biriga unaqa narsa yo'q bu zamonlarda. Yani bular hozir shunaqa qilib tarixni buzib ko'rsatyapti filmlarda. Bor narsa shogirdi bo'lgan, tabiiy uyda o'qigan shayx edi bolani Usmon G'oziy. O'shandan qizini yaxshi ko'rgan. Bu bor narsa, qanchalik bir o'ranib yursa ham, yopinib yursa ham baribir ko'z ko'ziga tushib qolishligi bor narsa. Avvalda bir yerda shayx rozi bo'lmagandi qizini berishlikka. Lekin keyinchalik aytdik, Usmon G'oziy shu sababdan qizini bergan. Shayx rozi bo'lmaganining sababi shayx edi bo'lib sufi odam bo'lgan. Zohid odam edi. Sultonlarga qiz berib, amirlar oilasiga qiz berib, unaqangi dunyo parast bo'lishligidan farzandlarini qo'rqqan. Lekin keyinchalik Usmon G'oziyni tushuna aytdik, shuda shayxni ko'ksidan bir oy chiqib, Usmonning ko'ksiga kirganligi, shundan keyin uni ko'ksidan bir chinor daraxti o'sib chiqqanligi, uni shoxalari qilichga aylanib, Qustantiniya tarafga qarab o'sayotganligi, uni mevalari, barglari Yevropaga qarab, Rumga qarab o'sganligi. Ana shu tushuni aytib bergandan keyin shayx tushunganki, demak, uni sulolasidan bir imorat silsila chiqadi. Chunki aytdiku, chinor daraxti tushda ko'rilishligi bir ajam odamni nasli juda ham ko'payishligidan dalil. Shajarasi bo'lishligidan dalilda. Agar xurma daraxti bo'lsa, u arab odam degani. Uni nasliga dalil bo'ladi. Chinor bu ajam odam degani, uni nasliga dalil bo'ladi. Shundan keyin qizini berishga rozi bo'lgan. Keyinchalik doim yonida ana shu shayx e'tibori, uni ustozi va qaynotasi tarzida davlatni boshqaruvchi asosiy odam o'sha edi. Usmon G'oziy faqat u jang qilardi. Ilmiy tomonni hammasini shayx e'tibori boshqargan. Keyinchalik Usmon G'oziy vafot etayotgan paytda ham o'g'li Urxon G'oziyga o'lim to'shagida yotgan paytda ana shu narsani vasiyat qilib ketgan u ham. Doim ulamolarning fikri bilan ish qilish kerakligini, shayxlarning yonida olib yurish kerakligini. Bu Urxon G'oziy shayx Edabolani qizidan emas, boshqa ayolidan Usmon G'oziyni malhun xotin degan bir xotinidan bo'lgan. U xotinki Umar ibn Abdulaziz degan bir qabila boshlig'idan kelib chiqqan xotini, o'shandan bo'lgan o'g'li bu Urxon G'oziy ya'ni. Ammo bu Edabolani qizidan boshqa bitta farzand bo'lgan Usmon G'oziyni Alovuddin degan farzandi bo'lgan. U o'zini bobosiga o'xshab zohid odam bo'lib yetishgan. Shayx edi bolaga o'xshab. Shuning uchun ham siyosatga aralashmagan u. Davlatni ichki tomondan islohi meni bo'ynimda degan,
sen tashqi tomonga qaratib Urxonga jihod vazifasini topshirgan, bu Idabolani navarasi Alovuddin bo'lsa Usmon G'ozining o'g'li ilmiy faoliyatni o'z bo'yniga olgan. Usmon G'ozining ikkita qaynotasi Umar ibn Abdulaziz biri Idabola. Shu ikkita qaynotasini vazifasini Usmon G'ozidan keyin ikkita o'g'li davom ettirgan. Idaboladan bo'lgan navarasi Alovuddin ilmiy faoliyatni davom ettirdi bobosiga o'xshab, Umar ibn Abdulazizdan bo'lgan navarasi Urxon G'oziy jihodiy faoliyatni davom ettirgan. U ham bobosiga o'xshab. Usmon G'oziy vasiyatida aytadi. Mana Urxon G'oziyga qilgan vasiyatida aytganki, "Ey bolam, sen nima bilan mashg'ul bo'lsang, bilginki, sen Alloh taoloni buyurgan narsasidan boshqa bilan mashg'ul bo'lma." Ya'ni shariatdan chiqma deganda bu. Agar hukmda qanaqangi bir chigallik topsang, sen ulamolar mashvaratini o'zingga ana shuni boshpana deb bilgan degan. Har qanday masalada tushunmasang, ulamolardan so'ra deyapti. Bu aynan Allohning so'zining ma'nosida fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun degan. Bilmasanglar ahli zikrdan so'ranglar deganini ma'nosi shu. Sen o'zingga itoat etganlarga qanotingni pastlat degan. Va atrofingda ana shu o'zingga itoat etayotgan odamlarni to'dalab, ular bilan izzatlan. Askarlarga yaxshi in'om qil. Ya'ni oylikni yaxshi ber. Chunki agar oylik yaxshi berilmasa, ular xoinga aylanadi. Va shayton seni askarlarning ko'pligi bilan hech qachon g'ururlantirmasin degan. Bu ham Allohning so'zining ma'nosi Yawma hunayn ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a degan. Hunayn kunida ko'pliginglar sizlarni ajablantirib qo'ydi, bir foydasi tegmadi ko'pligingizlar degan. Va moling ko'pligi ham seni ajablantirib qo'ymasin. Va ahli shariatdan uzoqlashishlikdan ogoh bo'lgan degan. Ya'ni ulamolardan uzoqlashma deyapti. Va yana sen bilginki, bizning g'oyamiz Robbul alaminni rozi qilish. Va jihod nuri, din nuri hamma joyda umumiy bo'lishligi. Bizning g'oyamiz shu degan. Va Alloh taoloning roziligini topish. Va aytganki, "Ey bolam, biz o'zining shahvati uchun, hukumat uchun yoki bir shaxslarga egalik qilish uchun jang qilayotgan odamlardan emasmiz biz" degan. Maqsadimiz bizni imperiya tiklash emas deganda. Lekin qarangki, imperiyani shunga berdi Alloh baribir. O'zi shunaqa bo'ladi har doim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar bu narsani. Biz buni, ya'ni imoratni so'ragan kishiga beramiz hech qachon deganlar. Chunki so'ragan odamning qalbida bir ishkallik bor degani. Men podshoh bo'lay deyapti odam, uni odamlardan so'rab yuribdimi, Allohdan so'rayaptimi? Qalbida ishkal bor bu odam degan. Dunyo parasi u ya'ni, manmansiragan. Usmon G'oziy ham shuning uchun avlodlariga aytgan mana nasihat qilib, biz hech qachon bir shahvat uchun, hukm uchun, saytara uchun, odamlarga boshliqlik uchun jihod qilayotganimiz yo'q. Biz islom uchun yashayapmiz va shu islom bilan o'lamiz degan, islom uchun o'lamiz. Yana boshqa bir yana vasiyatida keladi. O'sha o'g'liga Urxon G'oziyga qilgan vasiyatda aytgan, islomni tarqatish, odamlarni unga hidoyatlash, musulmonlarni obro'si, molini himoya qilish seni bo'yningda omonat. Alloh azza va jalla shuni sendan qiyomatda so'raydi degan. O'layotgan chog'ida o'g'liga qilgan vasiyati mana bu. Ham bundan boshqa vasiyatlari ham bor. Asosiysi maqsad mana shundan tushuntirilyaptiki, Usmon G'ozining manhaji, undan keyin o'g'illarining manhaji shar'iy islomiy manhajidir. Usmon G'oziy vafot etganda davlatni masofasi 16 ming kvadrat kilometr edi. Undan keyin mana o'g'illari undanda kattartirib, oxir aytdik, Yevropaning yarmigacha kirib borgan, Rossiya hududlarigacha yetib borishdi. Tatarlar tobi bo'lunga, Misr mintaqalarigacha yetib keldi, keyin navralardan keyingilar. Hali tafsilotini o'tamiz ulardan.